Qanaqa edi? Umr o'tmoqda degan. Eskilar biladi. Essiz bolalikni qoldirib ortda umr o'tmoqdadir daryo misoli. Qoldirib, qoldirmay iz bu hayotda umr o'tmoqdadir, umr o'tmoqda. Qarang. Keksalik mo'ralab eshik qoqmoqda, bolalik qaytadan qaytarilmoqda, bizdan erta kunga nelar qolmoqda, umr o'tmoqdadir daryo misoli. Shuning uchun birodarlar, mana kompyuter o'yinga baylanib qolganlar, telefondagi o'yinga baylanib qolganlar, sizlar bekorchi narsa bilan shug'ullanyapsizlar. O'yin shunaqa narsa. Zoyi bo'lgan vaqt, maqsadsiz amal, foydasiz ish. Endi uni pulga ham olishar ekan u tankani bazalarini. 2000 dollarga sotmadim deyapti. 2000 dollarga o'sha to'plab qo'ygan tankalarni sotmabdi. Virtualniy boyligini naq boylikka aylantiribdi. Bu qarang-da, qaysi daraja aql yosh.